Сахар bilan давление ga shu qo'y davo desam, ishonasizmi? Jannatdan tushgan bu qo'y ming dardga davo bo'lar ekan. Video qiziq bo'lsa, obuna bo'lib qo'ying. Qo'y boqish sunnat, qo'yda baraka bor deganlar bitta layk bosib qo'ydi. To'liq ma'lumot video davomida. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, dunyoda har 5 odam сахар yoki давление dan aziyat chekyapti. Bu kasallik yosharib, 40, 30 yoki 20 yoshli bolalarda ham o'lim holatlari kuzatilyapti. Qo'y boqishi bunga nima aloqasi bor deysizmi? Hozir men sizga isbotlab beraman. Qo'y boqqan odam unga yem beradi, egiladi, yuguradi, yuradi. Xullas, qon tomirlari yumshab, давление si barqaror bo'lib qoladi. Qo'y ovqat yeyotganini tomosha qilsangiz, stressdan chiqib, xotirjam bo'lib qolasiz. Ertaga nima qilaman degan fikrlardan chalg'ib, butkul u fikrlarni unutib, xotirjam bo'lasiz. Qo'pol qilib aytganda, gipertoniya degan muammo umuman yo'q bo'ladi. Сахар ga bo'lsa, har 10 ta odamdan bittasi сахар bo'layotgan bir paytda qo'y go'shtida temir, B12 moddasi borligi sababli qo'y go'shti tavsiya etiladi. Faqat lahm joyini bug'da pishirib, bir haftada bir marta iste'mol qilasiz. Qo'y boqishni bilmaymanu deysizmi? Men o'zim sizga o'rgataman. Qo'yda baraka bor.